Kalkamadım ki. Ya ben prosto blogger misiniz? Ne yapayım? Kızıkam abi. Yo, sizde ruhsat soruş, ben sizde olmadım kameraya. Siz kimde ruhsat soru bizi ol yapsız. Bizi ruhsatımsız bana. Nurabat Tuman prokuraturasını. Nurabat Tuman'a geldi. 305 numarası. A30V. Bana korup durup sor. Kabul kımasın. Bizi çakırtırdı hakikaten bana. Çakırtırdı bana. Nurabat Tuman. Çakırtırdı mı telefon? Keldi, kelinar dedim o zaman. Samarkand'dan yetip geldim. 100 kilometre, 120 kilometre joydan yetip geldik, doğru mu? Samarkand viloyatidan bizler yetip geldik. Nurobod tuman prokurori vazifasini bajarib kelayotgan Baxtiyor aka ismli ekan. Mana. Nurobod tumanidamiz, mana ko'rasizman. Samarkand viloyati Nurobod tumani. Viloyat Nurobod tumanida. Bizlarni chaqirtirib, ommaviy axborot vositalariga murojaat qilgan murojaatchilar murojaat qildilarizmi? O'z xohishlaringiz bilan murojaat qilamiz. Mana shular murojaat yuzasidan kelganmiz mana Samarqand viloyati Nurobod tumaniga. Nurobod tuman prokuraturasi prokurori Baxtiyor aka degan chaqirdi bizni, lekin biz yetib kelganmiz. Mana bizlarni qabul qilmasdan 3 soatdan beri sarson sargardon qilib, ommaviy axborot vositalarini ham chalg'itib, fuqarolarni ham chalg'itganday qilib. Sizi chalg'itganday qildimi? Bo'lmasa siz shuncha joydan kelmasdingiz, to'g'rimi? Yo kelarmidingiz? Yo, gapiring-da, gapirishdi, gapiring. Bo'lmaydi-ku. Yo'l berishdi. Yo, chaqirgan uchun keldingiz. Chaqirgan uchun Samarqanddan keldik. 1 soatda yetib keldik, 1 soatda yetib keldik. Mana kelganimda 2 soat bo'ldi. Haqiqatan 2 soat bo'ldi mana. 2 soatdan nima shayapti? Kutib turibmiz Samarqand viloyati Nurobod tumanida. Prokuraturasida. Men Nurobod tumani Omondara mahalla cho'ntaymish qishlog'ida yashovchi Allayarov Mirjalol. Biz mana prokuratura Samarqand viloyatidan biz Samarqand viloyatida edik, prokuraturadan telefon qildik. Bular bizni qabul qilish kerak edi. Hozir qabul qilaman deb kelishimiz bilan shunday chiqib ketib qolyapti-da, qabul qilmadi. Endi bizda haqiqat hech narsa yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, biz o'tkiraki bloger mana nima qilyapti, video qilyaptilar. Haqiqat yo'q. O'tkir aka mana Toshkentdan kelib o'tiribdi. Biz qishloqdan 2 kun 3 kundan beri shu masala, yo'l masalasi bo'yicha 1 yil oldin. 1 yil oldin. Undan oldin ham 10 yillar bo'ldi murojaat qilamiz. Sayyor qabulga borganlarida yo'l bo'ladi degandi. Endi hokimiyat tosh yo'l deya, tosh yo'l qilib beramiz deyapti. Endi prokuratura bevosita bog'liqlik sababli biz bu yerga kelyodik. Bular bizni qabul qilmasdan chiqib ketib qoldi. Haqiqat O'zbekiston mana prezident aytayapti, bu ular prezidentni nimasiga amal qilmayapti-da, haqiqat yo'q. Siz Samarqand viloyat prokuraturasiga murojaat qilib borgansiz, Samarqand viloyat prokuraturasidan Nurobod tuman prokuraturasiga prokurorga telefon qilgan. Nurobod tuman prokurori sizlarni qabul qilaman deb chaqirtirgan, shundaymi? Biz 1 soatda yetib keldik, 120 km yo'ldan 1 soatda yetdik. 120 km joydan sarson sargardon bo'lib keldingiz. Keldik, endi yana qaytib ketishimiz kerak-da, boshqa. Sizni sarson sargardon qilib Nurobod tuman prokurori tinglamasdan, eshitmasdan chiqib ketib qoldi. Samarqand viloyat prokurorini ham, prokuraturasi xodimlarini ham gap so'zini inobatga olmaganday qildi-da unda. Shunday bo'ldi-da, hozir chiqib ketib qoldi, endi qaytib kelmaydi-da, kech bo'ldi. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. O'tkirbek Chorshanbek YouTube kanali hamda haqiqatda o'z O'zbekiston Respublikasi Birlashgan Mustaqil Jurnalist Blogerlar Matbuot markazi uchun maxsus Samarqand viloyati Nurobod tumanidan tayyorlanmoqda. Bizga tushgan murojaat yuzasidan Samarqand viloyati Omondara MFI Cho'nqoymish qishlog'iga kelganmiz, tashrif buyurganmiz. Cho'nqoymish qishlog'ini aholisi nima uchun yashashga haqqi yo'qmi? Prezidentimiz har kuni qaror va qonunlar chiqaryapti. Prezidentimiz oqilona oboratgan siyosatlariga mingdan ming rahmat deymiz barcha bloger jurnalistlar nomidan. Lekin biz Samarqand viloyat prokuraturasiga uchrashdik murojaatchilar bilan birgalikda. Samarqand viloyat prokuraturasi telefon qildi Nurobod tuman prokuroriga. VV vazifani bajaruvchi Baxtiyor aka degan prokuror bor ekan, lekin bizlarni qabul qilmasdan. Bizlarni soat 4 da chaqirtirgan. 4 dan beri bu yerda o'tiribmiz, qabul qilmadi. Sarson, sargardon bo'lib 120 km joydan keldik. Haqiqatan 120 km joydan tashrif buyurdik bizlar. Samarqandda butgacha kelish o'zi bo'lmaydi. Yana mana qabul qilmasdan bizlar qaytib ketamiz orqaga. Bu yerda adolat qani, haqiqat qani? Ammo axborot vositalarini ham chalg'itib, fuqarolarni ham chalg'itib, Samarqand viloyat prokuraturasini ham chalg'itib prezidentni ochiqlik va oshkoralik bilan olib borayotgan siyosatini Samarqand viloyati Nurobod tuman prokuraturasi tushunmaydimi? Yoki prezidentimiz chiqarayotgan qonun va qarorlari Nurobod tuman prokuraturasiga yetib kelmaganmi haligacha?